Uyga, ya'ni tomga loy bosishni o'rniga pena quyish qanchaga tushyapti degan mavzusida video oldik Gazini bos YouTube kanalida. Mana shu holatda quyiladi. Buni foydasi bo'lsa borki, zarari yo'q. Endi foyda jihatlarini: qishki kunida issiq, yozgi kunida muzdek bo'ladi. 100 kvadrat shu taxtani ustiga quyilyapti. 200 kvadrat manaqa beton plitani ustiga quyilyapti. Endi buni, hop, tagiga nima solinadi deganlar uchun, hop, manaqa qora qog'oz, xohlovchilar bo'z, ya'ni o'sha latta, xohlovchilar oddiy qog'oz bersalaring ham bo'ldi. Nimaga endi oddiy qog'oz desalaring, farqi mana bunaqa teshiklardan suv tushib ketib qolmasa bo'ldi. Ya'ni bu boshida jicha suyuq bo'ladi, mana.